Mana bizi konsertdan keyin har doim rasmga tushamiz. Lekin Sarvar degan bola bor, tushmaydi muxlislar bilan. Biz tushamiz. Hozir hamma bilan rasmga tushamiz kelganlar. Hamma kutib turibdi. Kimdir uxlayapti, kimdir ketgan. Endi kiyimlarni olib, mana mashina Tesla oldiki, zanga kelib turibdi. Kalt kim oldi? Kalt topki. Yer mashina bitayman. Mana mashina tushamiz. Alayhi muzlik rosekchi.